Beraman. Zo'r narx bo'ldi. Bunaqa baland qo'ymaylik, arzonroq qo'yaveraylik. Qarang. Uni shved ikkovsini nechi pulga berasiz? Uni ikkovsini. Mana ikkovini? Mana shu ikkovini? Mana shu ikki, bunda yetalangda oldiga. Mana shu juplaydigan obunachilarimiz o'ta ko'pda, xillab qo'yadigan obunachilarimiz o'ta ko'p. Oxunjon 9 million 600 da o'tib beraman. Bir kalla boshini ko'rsatib qo'yaylik. Obunachilar mashalloh deb yozib ketasizlar, xudo xolasa. Hammani xonadonimizda bo'lsin. Iloyim. Havas qilinglar bittadan like bosib, xudo xolasa. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Inshaalloh arzon jetini topdik. Inshaalloh akalar, like'ni gumbulatib turasizlar. Sifati o'ta zo'ri, puli yengil varianti mana bunda shvedlarda chempionlardan topdik akalar. Narxini ham qo'ldan kelgancha yengillatib beradigan bir akamizni, arzonchi akamizni xonadonlarga yetib keldi akalar inshaalloh. Like'ni bosib turasizlar akalar. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idan Muxtor akamizni xonadonlarga yetib keldi. Akalar, hafta kuniga juma, inshaalloh 4-aprel juma kuningiz va barakali va xayrli o'tsin deya aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Oxunjon. Oxunjon o'ziga salom. Simsiz. Tuzimsiz, yaxshimisiz? Bormiz akam. Yuribmiz chekka chekkada. Yuribsizmi? Yashang, yashang. O'tayam injiqlardan ekan, ha? Xudo xolasa, o'sha yerda 7-8 ta buzovimiz bor Oxunjon. Yedishdi sog'lomligi qanaqa bo'ldi Xudo aka? xolasa yeb ichishi bir hafta sinovdan o'tdi Oxunjon. Aka, bir ma'lumotlarni berib o'ting. Bir qator kallalari, oldi tomonlarini. Ay, bismillah. Ko'rsatib o'tayin, ha. Hurmatli obunachilar, xudo xolasa qo'ldan kelgancha hammasini bir qator ko'rsatib o'taman. Akalar, yedish, Muxtor aka, yedishni qanaqa? Xudo xolasa yeb ichishi Oxunjon uylarga borgandan keyin bir hafta. Yeb ichishlari zo'r. Keyin bir haftaga, ha? Voy, mana molni qarang, mana mol siyir bo'lishi juda zo'r. Akalar, bir-biridan go'zal. Mana bunday oqboshlardan, zo'rlardan. Xudo xolasa sifat doirasi o'ta kuchli mollar. Endi maqtashga arziydiganda, aka endi ha, yerda ishsa sog'lomligi yaxshi bo'lsa, mollar qayerda mollari, qachon keldi? Shular ma'lumotlar bir qator aytib o'tsangiz, Oxunjon bular o'ylanmay telefon qilishadi, ko'ngillari to'q qilib. To'g'ri. Mana shu ikkovi, mana shu mana ikki uchtasi Kosonniki. Qaysi mana? Mana ikkovi, mana uchinchisi mana bu ham. Kason, ha. Ha, Tergachi Kosonni bozoridan olingan. Yeb Akalar- ichishi bir hafta. Ha, shu bugun xudo xolasa Tergachi mol bozorini ham syomkasini chiqarib qo'ydik. Ko'rib, ko'rsalaring bir 80% mol maynaqa shved to'n, Qirg'izistonda shvedlardan bo'ladi inshaalloh. Bular mana bu yer shu yerda tug'ilgan variant, ya? Mollar shaydiki, o'zimizda vodiydiki, mana Namangan territoriyasiniki. Bu. Ag'dan Boshlaydi bag'dan kelmagan. Qayerdan bag'dan boshlaymi, ag'dan boshlaymi? Shu arzon bo'lsa bo'ldi bizga. Bu arzon qo'yamiz. O'xuncha faqat sotiladigan pulini qo'yamiz o'xuncha jichcha jichcha o'tib beramiz. Unaqa yo'q pulni qo'yib, kami bor, ko'pi bor demaylik. Ana bunday ish zo'r bo'ladi. Ana shu O'xuncha 1 metr plyus ekan. 1 metr plyus. Mana shu ikkovini bitta qo'yaylik. 1 metr plyus obunachilar. Kallaboshlari uzunligi joyida, ya. Yechaymi shu buzovni bitta yechib Bir ko'rsataylik. qator ko'rsatib qo'ying. Mana. So'mlarni qarang, obunachilar, ey. Yashang. Lekin boqqonga ham rahmat. Shunchalik olib kelganga ham rahmat, ha. O'xuncha shoqi bor. Endi chiqib kelyapti mana. Shoqi endi chiqilyapti. Shu bo'lsa 3-4 oylik, bir 5 oylik denglar. 5 oylik deyvering, Ha. средний 5 oylik. 5 oylik deylik. O'xuncha narxi 8 million 700 dan ikki bir joyga bo'lsa million. jichcha jichcha xayri bor. 8 million 700 dan Xayri bor. kamini qilib berasiz. Kamini qilib beraman. Xudo xolasa. Ha, yaxshi, 8 million 700 dan bo'ylari 1 metr plyusga olishsin, biri Bir 2 metr. ekani 1 metrga olishsin. 1 metr plyus. Yaxshi aka. Endi mana shu ikkovini qo'yaylik. Oqti ham o'ta ajoyib ekan, ha. Bosh qora, bag'i oq ekan, lekin ko'chati yaxshi akalar. O'xuncha biri 5 ekan. 1.5 ekan. Mana shu ikkovini qo'yamiz. Ha, buni bilanmi? Mana shu Eston bilan qo'yaylik. Mana yaxshi, Estoniya. Oxunjon 9 dan emas. 8 million 800 dan qo'yamiz. Bir joyga bo'lsa. Mana. 1.5 plus. 1.5 plyus 8 million 800 dan. Xayri bor. Tushadigan joyi bormi yana? Bor, azna-azna o'tib beramiz Oxunjon. Na 9.5, 92 qo'ymaylik, sotiladi ham. Haqiqatga yaqinroq qo'yaylik. To'g'ri aytasiz. Amali mana shu gap ham to'g'ri. Chunki misol 8 million 8 9 million puli bor odam o'ylanib qolmasin-da. To'g'ri. Arzonroq aytsangiz, 8 million 800 dan xayri bor. Yakkalab Kamida. olishsa ham, donalab olishsa ham, jupiga olishsa ham. Bo'ldi. Hisob. Hurmatli obunachilar, sifatni qadrlaydigan aka-ukalarimiz bo'lsa, bemalol aloqa chiqaverasizlar. Mollarda bir-biridan pil somoni ko'p. Qaysidirini bunaqa oqboshdan, qaysidir shved, mana bunday, uni unaqa dadilidan ham bor. Bu yog'i didingizga bog'liq. Qaysi mol ma'qul kelsa bo'ldi. Oxunjon 1 metrga olishar ekan bular. Bir Biri biri 1, biri 2 ekan, mana shu ikkovini Mana aytaman. shuni chiqaring aka, mana shunga ishqoz oldi. Jonivor. Bir kalla boshini ko'rsatib qo'ydi. Obunachilar mashalloh deb yozib ketasizlar, xudo xolasa. Hammani xonadonimizda bo'lsin. Iloyim. Havas qilinglar bittadan like bosib, xudo xolasa narxi to'g'ri kelsa bemalol telefon qilinglar, xudo xolasa videomiz 1 soat ahvolda chiqadi. Kechki davr xonadoningizga yetib boradi. Bo'ylari necha chiqdi? 1 metr plyus. Oxunjon mana shu ikkovini bitta qo'yamiz. Mana bunisini ham ko'rsatib qo'ying, hammasini yechib alik qilolmaylik, video ham cho'zilib ketadi. Bunisi, aha. Mana bunisi ham shved. Quvosh yaxshi. Mana. Oxunjon 9 million 200 dan. 9 million 200 dan. Xayri bor. Buni uni mana shu narxda qilib berasizmi? 9 million 200 mingga beraman. 9 million 200 ga. Agar juplab olishsa 9 million 200 dan o'tib beraman. Ishonaveringlar, yaxshi mol bo'ladi. Avvalo Xudo, avvalo Xudo yo'l, yaxshi To'g'ri. mol bo'ladi akalar. Tuyoqlarga e'tibor berasizlar bir qator. Yaxshilab yaqindan olib kuzatsalang, tuyog'i zo'r mol ekan, 50 ga to'la mol. Oxunjon 1.3 ekan bu. 1.3. Mana shuni o'zini bitta qo'yaylik. Ha, shved boqaman, shvedga ishqibozman deganlarga. Mana. Akalar, toza shveddan so'rang obunachilarimiz uchun. Germanskiy shved emas, akalar, o'zimizda Qozog'iston, Qirg'izistondan o'tgan, Enaxonida o'tgan shvedlardan Shvedlar. obunachilar. Lekin qulog'i, shalpon quloqligi o'ta jeydi. Ha, rangi voshi ham o'ta jeyda buzuvdi. Rangi ham jeyga kelganda obunachilar. Oxunjon buni o'zini olishsa 9.5 gacha o'tib beraman. 9.5 ga Hozir o'tib beraman. Telefon qilsa mirasa qilaverasiz. Ya, mirasa qilamiz. Telefon qilsin, o'tib beraman. Aha. Unaqa ammo to'g'risini aytishga 5-400 ming unaqa baland qo'ymaylik. Aha. Haqiqatga yaqinroq, azna-azna xayri bor. Unaqa Kami bor. 10 million. Nima Endi deyishdi, aka foydasi 10 yo'q. million degan odamlarda uyda hali ham moli turibdi To'g'ri. aka. Maqsad sotish. To'g'risini aytishga. Dastavkasini qayergacha? Dastavkasi tog'ada ana shu vodiygacha, vodiy bo'ylab. Vodiy. Tog'dan oshsa kelishamiz. Tog'da olsa kelishamiz. Uni olib borib bermaymiz emas, kelishamiz. Ko'pchilik obunachilar bunaqa obbosh, bunaqa shvedlarga ishqibozda. To'g'ri. Rosa qilaverasizmi tomonlarga? Qilamiz. Olib borib beramiz, olib borib bermaymiz emas. Hammasini bir joyga olishsa Samarqandgacha olib borib beraman. Ha, hammasi bir joyga olsa Ha, Samarqand. Samarqandgacha olib borib beraman. Yaxshi. Obunachilar mini firma qilmoqchi bo'lgan aka-ukalarimiz uchun yaxshi variant. Bir-biridan go'zal, bir-biridan zo'r. Hammasi tagi oq, oq yelimdan. Mo'xonjon bitta yaxshisi bor. Bu biri 2, biri 3 ekan bu ham. Yerga yaqin sigir bo'ladi. Yerga yaqin, to'g'ri. Yerga yaqin. Yerga yaqin. Bitta stolchani qo'yib, tarlat so'yadi yana. Mo'xonjon egasi 8 oylikda berdi bizga. 8 oylik, a? Ha. Biz ham 8 oylikda beramiz. 8 oylik, akalar. Shu ota qanaqadir oqbosh moldan bo'lgan, gibrid bo'lib, shvedga gibrid bo'lib. Shved, ha. Akalar, men nimaga bunday deyapman? Chunki biz ham shu sohani ichida yuramiz, uncha-muncha tushunamiz. Avvalo Xudo. Ha aka, Ha. Oxunjon 10 million 200 mingdan jicha o'tib beraman. 10 million 200 ming so'm. Ozgina xayri bor. Lekin yaxshi, 10 million 200 ming so'm bitta kamini ham qilib berasiz. Yo, kamini ham qilib beraman. Zo'r narx bo'ldi. Bunaqa baland qo'ymaylik, arzonroq qo'yaveraylik. Qarang. Uni shved ikkovsini nechi pulga berasiz? Uni ikkovsini. Mana ikkovini-mi? Mana shu ikkovini? Mana shu ikki, bunday yetalangda oldiga. Mana shu juplaydigan obunachilarimiz o'ta ko'p-da, xillab qo'yadigan obunachilarimiz o'ta ko'p. Oxunjon 9 million 600 dan o'tib beraman. Jup bir joyga Bir joyga 9 million 600 dan bo'lsa, aznada o'tib beraman. Haqiqiy ko'ngilda bor ekan, bugun yengil sotish. Yo'q, Oxunjon, bu YouTube'ga chiqib olib, bu sotmaslik haligini kerak yo'q. Sotamiz deb qo'yyapmiz-da, buni to'g'risini aytish kerak. Bizga ozna-ozna foyda qilsin, mashina o'zimizniki, доставка qilib beraveramiz. G'ira olib beraveramiz. Akalar o'zi o'zlari olib borib berishar ekan, demak, borib mollarga ishonadi-da, mollar zo'r. Ha aka? Ha, xudo xohlasa, Oxunjon, mashina endi mashinadan shag'ini bitta qo'yamiz. Bitta. Bitta. Topdim. Bitta olaman degan odamga 8 million 800 dan xayrini qilib beraman. 8 million 800 dan bir joyga. Bir joyga. Mana mashinadan, mana shu yo'q xolos ichida. Endi bu molni bir joyga qo'shing aka. Bu molni qo'shsa sal qimmat bo'lib qoladi-da. Shu 100 mingdan bo'lmasin, mayli 8 million 800 dan o'tib beraman mashinadan shag'i bo'lsa. Mabodo buni ham qo'shsa mirasa qilaveramiz. Mirasa qilamiz. Buni ham qo'shib olaman deysa mirasa qilib beraman. Aha, yaxshi. Yaxshi. Akalar 8 million 800 dan yana kami bor. Jicha o'tib beramiz. Endi kami bor demaylik-ku. Jicha o'tib beramiz. Mana shu molni akalar tezda olib qo'yinglar, lekin серьёзно tezda olib qo'yinglar. Chunki sigir qilishga arziydigan mana elimlari ham tagi yaxshi, yaxshi. Aka, yakun yasadim video. Ichida ikkita kichkina buzovimiz bor. Ikkita bor. Yana aka. To'rt. Akalar, xudo xolasa puli yengil, Puli yengil, xudo xolasa arzon variant, aka. Arzon. O'nja 1 metr chiqyapti mana. 95 plyus qolsin. 95. 95 ga 1 metrga olib chiqasin. Ikkovi mana. Puli arzon. Puli arzon. Bo'ldi. Nimani berding narxini? 7 million 800 dan o'tib beraman. 7 million 800 dan kam. Azna azna o'tib beraman. Yaxshi. Kami ham bor akalar. Kami ham bor. Bo'ylari 95, 7 1 metrdan mollo, 1 metrdan. Ровно 1 metr chiqyapti, 99 1 metr chiqyapti. 95 plyusga olishaversin. Ha, akalar 1 santim emas, 5 santim pastini aytishyapti. Xudo xolasa mollar dadil 7 million 800 ming so'mdan kamini qilib berish ekan. Shunaqami aka? Ha. 7 million 800 da bittasini olsa 7 million 800 ga ketaverdi. Bu hisobiga. Hurmatli obunachilar, xudo xolasa narxlari qaysidir mol narx to'g'ri kelib qolgan bo'lsa, bemalol telefon qilib bog'lanaverasiz. O'nga mana simentalga gibridda buzovimiz bor. Toza demaymiz. Biz ham og'ammiz, to'g'risini aytish kerak. Biz uchun bitta qizil ola buzov. Qizil ola buzov. Ha. Endi o'zi nomlab olaveradi, ya. Nomlab olaveradi. Bizga endi aytishdi, baylovga ham, yalinga ham tushmagan ekan buzov. To'g'ri tushmagan. Ha. Puli 9 million 300 dan o'tib beraman o'nga. 9 million 300 dan O'tib beraman. o'tib berasiz. Hurmatli obunachilar, shu o'rinda aytib ketay, bu gibrid varianti. Ota semental yoki ena semental bo'lgan. Yo o'zimizda hashakiga Hashakiga. bo'lishi mumkin. Chunki oldi zo'r kelgan ekan, orqasida zo'r kelmagan ekan. To'g'ri. Qolsa oyoq qo'llar joyida. Qancha dedi buni? 9 million 300 ming kami bor. Kami bor. Endi aka bir joyga baylang, buni qolgan bitta bomba qilaylik. O'nga hamma hali aytaman men buni mana. Bo'laveradimi? Mana uni ham qo'shib Qo'shib ham aytaveramiz. ayting. Hamma hali bir joyga Bomba qilaylik. Mashinangizga sig'adi hammasi. sig'adi. Men endi olsa Samarqandgacha olib borib beraman. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ta. 9 tani. 9 tasini Samarqandgacha olib borib berasiz. 8 million 800 mingdan Samarqandgacha ketdi. 8 million 800 dan Samarqandgacha. Yaxshi. Samarqandgacha 8 million 800 dan bo'lsa ketdi. 8 million 800 ming. Yaxshi aka. Gap yo'q, xudo xolasa obunachilar qaysidir mol ma'qul kelib qolsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Xudo xolasa videolarimiz yoqqan bo'lsa, like bosib, izoh qismingizda kommentariyada yozib qoldirasizlar. Muxtor aka, telefon qilgan odam noumid qaytarmaysiz. Telefon qilishsin, mol olaman deb, xudo xolasa kelishamiz. Xudo xolasa. Oxunjon, yana bitta gap. Olishmasa, ha deng, mana molni baraka qilib olishmasa, aytishaversin, men xafa bo'lmayman. Aka, bo'ldi, mol ololmaydigan bo'lib qoldi deb o'zimga aytishaversin. Bundoq telefonni o'chirib qo'yib, hali qilishmasin, hijolat qilishmasin. Bo'ldi. Olishmaydigan bo'lsa bo'ldi, aytib qo'yishsa bo'ldi. Bo'ldi. Akalar, to'g'ri tushunasizlar, to'g'risi hammani tirikchilik, to'g'ri tushunasizlar. Akalar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.